Do'stlar, assalomu alaykum. Yana bir bor ajoyib go'zal Hong Kongdan barchaga salomlar. Bu yerda yurganda ba'zi bir savollar keladi. Hong Kongda qanaqa turdagi bizneslarni boshlasa bo'ladi? Nima biznes bilan shug'ullansa bo'ladi? Ko'chib o'tish qanaqa degan savollar. O'zi ko'chib o'tish haqida oldin gapirdim. Ya'ni korxona ochib turib, korxonani ishlatsangiz bir 5-6 oy yoki 1 yil hech qanaqangi sarmoya kerak bo'lmaydi ko'chib o'tish uchun. Lekin albatta Hong Kong shunaqa joyki, bu yerda ingliz tili talab qilinadi. Ingliz tilini bilishingizni isbotlashingiz kerak va diplom kerak. Va undan tashqari kuchli ish malakasi kerak. Uni hammasini isbotlashingiz kerak. Lekin alohida birdaniga ko'chib o'taman degan odamlar uchun haligi o'sha eski investor kategoriyasi bor. Ya'ni korxona ochasiz, taxminan 300 ming 250 ming dollar investitsiya qilasiz korxonaga va albatta ofis olasiz, uy olasiz, arendaga hammasini qilganingizdan keyin ko'chib o'tsangiz bo'ladi. Lekin ishchilarga talablar, hattoki investorlarga ham talablar o'sha. Ya'ni ingliz tilini bilish majburiy. Ingliz tilini bilmasdan investitsiya qilib ko'chib o'tish imkoni yo'q. Ingliz tilini bilish kerak, o'qigan bo'lish kerak va kuchli malaka kerak. Endi bu yerda baribir shunaqa bir biznes kategoriyalari bor. Masalan, asosan Turkiyadan kelgan o'sha biznesmenlar, demak, restoran va kafe bizneslariga asosan sarmoya kiritishgan. Sababi Hong Kong, Shanghai bilan solishtirganda yoki dunyoning boshqa katta shaharlari bilan solishtirganda bu yerda hamma narsa qimmat. Balkim o'sha nima deydi, qimmatroq bo'lmasligi mumkin, deylik, New Yorkdan yoki Tokiyolardan qimmatroq bo'lmasligi mumkin, lekin o'sha darajada yuradi. Narx-navola o'sha darajada. Masalan, aytganda, masalan, 2 kishi yoki 3 kishi biron-bir kafega, restoranga kirsangiz, kam deganda eng kamida bir taxminan 70-80 100 dollar ketib qoladi, eng kamida. Bu bir misol tariqasida. Yoki kafega kirsangiz ham, masalan, 50 dollar, 60 dollar hech narsa emas, ketib qoladi. Mana shunaqa, endi normalni o'tirib restoranda yeb ichaman desangiz, 200 dollarni bemalol mo'ljal qilaversangiz bo'ladi. Boshlang'ich nima yeyishingizga bog'liq. Endi o'shanga qarab, masalan, shundan ideya olsa bo'ladi. Restoran ochish mumkin, kafe ochish mumkin. Yoki mana novoy xonalarni ko'rdim, ya'ni non pishirib sotish ma'nosida emas, bakery deymiz ingliz tilida. Ya'ni har xil shirinliklar pishirib, o'sha joyida pishirib sotadigan bizneslar juda ko'p. Va ko'pchiligi o'shalarni immigrantlarga tegishli. Men qarab turibman, ishchilari ham, egasi ham o'tiribdi. Asosan Turkiyadan kelgan yoki Hindiston yoki Pokistondan kelgan odamlar shu bizneslarga asosan sarmoya kiritishadi. Va bunday turdagi bizneslar bilan Hong Kongga ko'chib o'tish nisbatan oson. O'sha import-eksport korxonalaridan ko'ra yoki logistika korxonalaridan ko'ra bu bizneslar orqali ko'chib o'tishingiz ancha osonga tushadi, chunki Hong Kongga aynan mana shunaqa turdagi bizneslar jalb qilish immigratsiyaga bir qandaydir nima deydi, o'sha urg'u berilgan soha demoqchiman. Urg'u berilgan soha, chunki mahalliy aholisini o'zi bu sohalarga unchalik qiziqmaydi. Asosan bu yerda chunki moliya va huquqshunoslik va servis bizneslari rivojlangan mahalliy aholining orasida. To'g'ri, endi mahalliy aholi ba'zida masalan o'zlarini mahalliy kafe restoranlari ham bor, lekin ular unchalik ko'p emas ochig'ini aytganda. Hong Kongning mana markazlarida deyarli hammasi o'sha chet el restoranlari, chet elliklarga xizmat qiladigan restoranlar. Mana shunaqa. Undan tashqari Hong Kongda albatta yana bir ideyalardan bittasi bu logistika. Buni oldin ham aytganmiz, logistika Xitoyni va umuman mana shu Janubiy Sharqiy Osiyoni nazarda tutgan holatda Hong Kongning porti eng muhim portlardan hisoblanadi. Bu yerda masalan kelib ketuvchi kemalar, konteynerlarning soni, statistikasini ko'rishingiz mumkin. Juda ham muhim portlardan hisoblanadi butun dunyoda. O'shani nazarda tutgan holda bu yerda port yonida ofis olib turib, logistika firmasi ochishingiz mumkin va bu yaxshi biznes bo'ladi. Tabiiyki yaxshi biznes bo'ladi. Chunki keldi ketdi juda ko'p va o'zingizni kompaniyangizni mana shu liniyalarga kirgizib olishingiz mumkin. Agar albatta bu oson emas, lekin nima deydi, buni imkoniyati bor. O'sha masalan dunyoni dengiz orqali tashiydigan liniyalari bor har xil. O'sha masalan Costco bor, Maersk bor, o'shalar bilan nima deydi, aloqaga chiqib o'zingizni kompaniyangizni shu liniyalarga kirgizib olsa bo'ladi. Mana shunaqa gaplar do'stlar. Bizani korxonamiz, yana bir bor aytib o'taman, korporativ huquqiy konsalting.
bizani korxonamiz asosiy ofisimiz Shanghayda, hamma biladi buni, kanal kuzatuvchilari. Va Shanghaydan tashqari bizda hozir mana Hong Kongda ham ofisimiz bor. Kompaniyamizni bir uchi Hong Kongda registratsiya qilingan. Bu yerda ham biz sizlarga to'liq A'dan Z'gacha to'liq o'sha xizmat ko'rsatish qobiliyatiga egamiz. Aloqaga chiqishingiz mumkin, gaplashamiz yana. Sog' bo'linglar, barchaga salomatlik tilayman.